zamonaviy tibbiyot aniqlik va tezkorlikni natijani talab etadi bu borada sog'liqni saqlash sohasidagi telekommunikatsiya texnologiyalarining yutuqlaridan biri telemeditsina ya'ni teletibbiyot davolash samaradorligini sifat jihatidan yangi darajaga ko'tarmoqda teletibbiyot texnologiyasi orqali uzoqdagi bemorlarga yuqori malakali va o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatish mumkin bu usulda shifokor tashxisni laboratoriya va instrumental tadqiqotlar asosida aniqlaydi mazkur jarayon olmaliq shahrida ham tashkil etildi xususan bir guruh mutaxassislar respublika travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazidan olmaliq shahar tibbiyot birlashmasiga tashrif buyurishdi uchrashuvlar davomida jarrohlik amaliyotlari o'tkazilib tibbiyot xodimlari masofaviy shaklda tajriba almashdi hamda 200 dan oshiq bemorlar ambulator tekshirilib masofaviy tibbiy integral maslahatlar tashkil etildi e, bemorlarni bundan keyin qanaqangi jarayonga o'tkazish kerak mana domlalarimiz bilan ham suhbat bo'lishdi e, albatta bu olmaliq shahar tibbiyot birlashma nomidan e, Traumatologiya ortopediya markaz xodimlariga minnatdorchilik bildiramiz biz kutgan natijalar mana endi shu kunga kelib o'z ijrosini topmoqda mana hammamizni xabarimiz bor hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich tomonidan har ikki oyda uch oyda mana shu tibbiyot to'g'risida kengaytirilgan video selektorlar o'tkazilmoqda shu asosda mana ochiq muloqot o'tkazildi maqsad nima maqsad mana shu olmaliq shaharda bir yuz o'ttiz besh ming aholi bo'ladigan bo'lsa aholini ichigacha kirib borish mahallalarga kirib borish xonadonlariga kirib borish mana shu kasalliklarni filtr qilib ajratib olib mana ko'rib turganingizdek ustozlarimiz markazdan kelib turib olmaliq shahar tibbiyot birlashmasini markazida jarrohlik amaliyotlarini shu yerda o'tkazyapti tashrif davomida shuningdek tajribali mutaxassislar tomonidan bemorlarga yuqori texnologik operatsiyalar bepul konsultatsiyalar olib borildi olmaliq shahar tibbiyot e, birlashmasida to'rttaga e, yaqin operatsiya bajardik ulardan bittasi oltmish yoshli e, otaxon o'sha chanoqson bo'g'imi ko'ksartrozi bilan bir necha yildan beri qiynalib yurolmasdan yurgan ekan ularga tatal endoprotez chanoq son bo'g'imi tatal endoprotezlash jarrohlik muolajasi o'tkazildi o'shanga qo'shimcha yana 58 e, e, sakkiz yoshli onaxonda chap tomonlama chanoq son bo'g'imini po'ksartrozi bilan undan tashqari tizza bo'g'imlarini gunaartrozi bilan qiynalib yurgan ekanlar ularga ham chanoq tizza bo'g'imini tatal endoprotezlash operatsiyasi bajarildi bemorlarni bugun telemeditsina orqali uchta bemorni markazimiz bilan birgalikda integral konsultatsiyalar o'tkizdik va bemorlarga tegishli tavsiyalar va davo muolajalarini aniq belgilab oldik undan tashqari bitta bemorimizni biza yo'llanma orqali o'zimizni markazimizga olib borib mukammal tekshiruvdan o'tkazish va jarrohlik muolajasini o'tkazib berishga kelishib olindi mutaxassis shifokorlar tibbiyot birlashmasida bir hafta davomida turli jarayonlarda ishtirok etib nafaqat bemorlarga o'z yordamlarini ko'rsatishdi balki birlashma xodimlari uchun ham turli seminarlar olib borilib natijalar muhokama qilindi oldinlari yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari faqatgina markazlarda amalga bulayetler, oshirilardi hozir viloyatlarga viloyatlardan tumanlarga mana hozir shu narsa yetib keldi va biz o'sha şey yuqori texnologik operatsiyalarni mana to'rtta bo'lgan bo'lsa shularni bajardik bu hozirchaga va yana bitta ikkita operatsiyalar rejalashtirilgan biz bularni konsultatsiya qilganmiz o'zi o'zimiz tavsiyamizi bergandik lekin respublika miqyosida ustozlarimiz professor ustozlarimizni maslahatlarini ham eshitish manimcha shu yashash ya'ni turgan joyida eshitish bular uchun ham juda ham katta men o'ylayman qulaylik bo'ldi juda ham. ta'kidlash kerakki bu kabi amaliyot va jarayonlarni o'z ichiga olgan ana shunday tashriflar viloyatlar miqyosida har 3 oyda tashkil etiladi ommo'is shahrida yashayman shu farzandimning sog'lig'ida muammo bo'lgani uchun travmaтолоgический shifokorlarga muhtojimiz bor <laughs> edi ko'rsatganmiz davolatdik asoratlari qolmasligi uchun bugungi telemeditsinadan xabar topib uh, umidlar bilan keldik shahrdan toshkentdan kelgan vrachlar uh, konsultatsiyasini olishga konsultatsiyalarni oldik uh, katta umidlar bilan uh, kelgandik xudo xohlasa shu beasorat davolanib ketishga bizga to'g'ri yo'nalishda professorlar kandidat nauk institut travmatologiya uh, bosh shifokorlari orqali aniq bir yo'nalish oldim xudo xohlasa beasorat daolab ketishga umidvorman buni tashkillashtirlgan barcha xodimlarga rahmat